Sizə. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Yine bugün 9 mart 2025 yil, Xudo xohlasa, savdomiz Damas bo'ldi. Damasni 40 sovxozdan Guliston mahalla. Guliston o'qiydan Diyorbek Moskvada turib yine o'zini dadasini, otasini подарок etadi. Madiyadan подарок etadi. Tabriklayman, Madiya. Nasib etsin, bolani подарок. Madiyar ham tug'ilgan kun ekan 15-unda. Tabriklaymiz. 15 martda подарок bo'ldi. Alaykum assalom. Men shunga nasib etsin. Bolalarimiz. Rozimisiz? Bolamizga rahmat deng. Rahmat, sog' bo'ling. Ishlaring omad, Diyorbek. Diyorbek, ishlaring omad uka. Bundan ham yaxshilarni biri birga keladi doim. Yaxshi yaxshi mashinalar. Ya. Endi shamol o'tsin boylarimni. Alaykum assalom, bolalarimiz. Al. Haydi. O aytgancha mashinani puli 92 million so'm pul oldi. Shtir наличие berdi. To'g'rimi? Omad hamma. Alaykum.